Tibbiy ko'rik majburiy ekan, nega u tibbiyot xodimlari uchun pulli bo'lishi kerak? Ikkinchidan, qon bilan ishlaydigan tibbiyot xodimlari xavf guruhiga kirishlariga qaramasdan nima uchun AIDS, gepatit C, B va ERVga qon topshirish tibbiyot xodimlari uchun pulli-yu, fohisha, giyohvand va mahbus uchun tekin? Bu bilan tibbiyot xodimlari shani fohisha, giyohvand va jinoyatchilarchalik ham qadrlanmasligining ifodasi emasmi deyilgan Ozodlikka birlamchi Zveno tibbiyot xodimidan kelgan xatda. Maktubni Ozod maktub ruk da tahrirsiz, qisqartirishsiz, muallif imlosi va punktuatsiyasini saqlagan holda e'lon qilishga qaror qildik. Xat muallifi ismi sir qolishini istagan. Maktubni tinglang. Hozirgi davr eng yuksak insonparvar kasb egalari bo'lgan tibbiyot xodimlarining O'zbekistonda eng xor bo'lgan davridir. Ayniqsa, davlat qaramog'idagi tibbiyot xodimlari birlamchi zimmada ishlaydiganlar moddiy tomondan juda qiynalmoqdalar. Ular davlat qaramog'ida ishlashlariga qaramay, o'z ish sharoitlarini o'z moddiy mablag'lari hisobidan tiklamoqdalar. Tibbiyot xodimlari davlat davolash muassasasida ishlashlari uchun ish kiyimlarini, xalatlarini, kanselariya mahsulotlarini, qog'ozlar, ruchkalar, jurnallar, ambulator kartalar va hokazo. Kasallarni davolashda ishlatiladigan dorilar, shpritslar, paxta, bog'lov materiallari, tonometr, termometr, fonendoskop, davlat muassasalarini ta'mirlash uchun, xo'jalikda ishlatiladigan sovunlar, qog'oz salfetkalar, hattoki yorug'lik beruvchi elektr lampalarigacha o'z hisobidan sotib olmoqdalar. Masalan, hozirgi kunda tonometr o'rtacha 100 ming so'm bo'lsa, yiliga vrach 3-4 marta sotib olishga to'g'ri keladi. Xalatlarning narxi eng kami 40 ming so'mdan kam emas. Mustaqillik davrining boshlaridan boshlab tibbiyot xodimlarining ishlashlari uchun zarur shart-sharoitlar yillar davomida kamayib bordi. Eng achinarlisi shuki, davlat tibbiyot muassasalari xodimlarini me'yorida ishlashlari uchun yuqorida ko'rsatilgan narsalarni bermasalar-da, shu narsalarni tekshiruvchilar orqali talab qilmoqdalar va jarima solmoqdalar. Oldin sen ta'minlab qo'y, keyin talab qil. Hozirgi kunda tibbiyot xodimlari nafaqat tibbiyot xodimi, balki ko'cha tozalovchi, bog'bon, axlat tashuvchi, hattoki paxta teruvchi mardikor hamdir. Hozirgi kunda tibbiyot xodimlari rasmiy va norasmiy tashkilotlarning badal to'lovchilari hamdir. Hech qachon tibbiyot xodimlarini himoya qilmaydigan markaziy matbuotga majburan tibbiyot xodimlarini obuna qilish, vrachlar assotsiatsiyasiga, iste'molchilarni himoya qilish tashkilotiga, paxta hosilini terish uchun majburiy 300 mingdan ortiq pul to'lash bugungi kungacha mavjud bo'lgan. Undan tashqari, davlat sanepid nazorat xodimlari, o't o'chiruvchilar, favqulodda holat tekshiruvchilari, hokimiyat, prokuratura uchun va boshqa tekshiruvchilarni boqishni ham tibbiyot xodimlari bo'yniga ilib qo'yishgan. Hozirgi kunda tibbiyot xodimlarini oddiy odamlar, shuningdek, rasmiy rahbarlar tomonidan haqorat qilinishi, ularni so'kish va hattoki urish odatiy va jazosiz holatga aylanib qolmoqda. Qo'ydek yuvosh bu insonparvar kasb egalarini har qancha haqorat qilsa, hech kim unga chora ko'rmaydi. Agarda O'zbekistondagi faqat tibbiyot xodimlari bir necha kungina ishlamasa, 100 minglab odamlar turli kasalliklardan o'lib ketgan bo'lar edi. Hech qaysi kasb egalari vrachlarni ishini qila olishmaydi. Vrachlar esa o'zining bilimi va insonparvarligi bilan hamma kasb egalarining ishini qilishi mumkin. Hozirgi kunda tibbiyot xodimlari o'zlari tibbiyot xodimi bo'la turib, har yili o'tadigan tibbiy ko'riklar ular uchun pulli ekanligi meni juda ham ajablantiradi. Go'yoki biz ishlayotgan davlat muassasasi tibbiyot xodimlarining shaxsiy korxonasi sifatida ko'riladi. Nega biz davlat muassasasida ishlab turib, tibbiy ko'rikdan pulli o'tishimiz kerak? Tibbiy ko'rik majburiy ekan, nega u tibbiyot xodimlari uchun pulli bo'lishi kerak? Ikkinchidan, qon bilan ishlaydigan tibbiyot xodimlari xavf guruhiga kirishlariga qaramasdan nima uchun AIDS, gepatit C, B va ERVga qon topshirish tibbiyot xodimlari uchun pulli-yu, fohisha, giyohvand va mahbus uchun tekin? Bu bilan tibbiyot xodimlarining shani fohisha, giyohvand va jinoyatchilarchalik ham qadrlanmasligining ifodasi emasmi? Hozirgi davrda qon bilan ishlaydigan tibbiyot xodimlarining har yilgi tibbiyot ko'rigi 130-170 ming so'mga tushmoqda. Hozirgi kunda vrachlarning o'rtacha oyligi 600-800 ming so'm, 100 AQSh dollaridan ham kam. Atrofdaligini o'rta tibbiyot xodimlarining oyligi esa oliy va o'rta ma'lumot talab qilinmaydigan kasb egalari, ko'cha supuruvchi yoki qorovulning oyligidan past bo'lgani uchun uni qiymatini yozishni or deb bildim. Inobatga olsak, tibbiy ko'rikka ketadigan pul tibbiyot xodimlarining iqtisodiy ahvolini o'ta mushkullashtirib qo'yishi aniq. Butun dunyoda tibbiyot kasb egalari xalqning eng oliy janob vakillari hisoblanadi va yuksak qadrlanadi. O'zbekistonda esa uning aksidir. Bu soha jiddiy mulohazalar va islohotlar talab qiladi, deyilgan Ozodlikka birlamchi Zveno tibbiyot xodimidan kelgan xatda.